Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. So'nggi yillarda mamlakatimizda qulay investitsion muhit yaratilyapti. O'z o'rnida xususiy mulk egalari huquqlari va qonuniy manfaatlarini ta'minlashga juda katta bir e'tibor qaratilyapti. Lekin ochiq tan olish kerak, davlat ulush saqlanib qolayotgan ayrim tarmoq yirik sanoat korxonalarida aynan keyingi paytda bozor mexanizmlariga o'tish jarayonlari bir sekin kechyapti. Bu esa o'z o'rnida raqobatbardosh mahsulotlarni bir ishlab chiqarilishiga, aynan bu jarayonda ilg'or texnologiyalarni joriy etishga, mehnat unumdorligini bir oshirishga, xususiy kapitalni faol jalb qilgan holda yangi ish o'rinlarini yaratishga bir jiddiy to'sqinlik qilmoqda. Aynan mana shularni bir bartaraf etish maqsadida davlatimiz rahbari davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonga imzo chekdilar. Ushbu farmonning to'liq mazmun mohiyatini, unda ko'zda tutilgan bir jihatlar haqida batafsil so'z yuritish maqsadida bugun studiyamizga Davlat aktivlarini boshqarish agentligi departamenti rahbari Nodirbek Orziqulovni taklif qilganmiz. Nodir aka, dasturimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Nodir aka, davlat aktivlarini boshqarish umuman bu mulklar davlatning mulki, xalqning mulki. Bu xalqning mulkini aynan ochiq, shaffof tarzda tadbirkorlarga, mana shu xususiy sektor vakillariga berish masalasi juda ham bir ustuvor. Bu jarayonda to'liq bir shaffoflik amalga oshirish kerak. Mana shu jarayonlarni amalga oshirish uchun ishchi guruhi bir tashkil qilingan edi. Ana shu jarayonlardan ham xabarimiz bor. Bu ishchi guruh qay darajada bir faoliyatini to'la-to'kis olib bordi? Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bugungi kunda bizda xususiylashtirish jarayoni ochiq, shaffof mexanizmlar asosida amalga oshirilib kelinmoqda. Shu o'rinda bugungi kundagi amalga oshirilayotgan islohotlarimizni olib borayotgan jarayonlarda xususiylashtirish jarayonini yanada jadallashtirish borasida 8 ta ishchi guruhi tuzilib, bunda mutasaddi vazirlik idoralaridan mas'ullar tayinlanib, shu bugungi kunda 3000 dan ziyod davlat korxonalari to'liq tahlil qilib chiqildi. O'rganildi, har taraflama tahlil qilish natijasida ushbu guruhlarning takliflariga asosan ularda o'ziga xos jihatlarini saqlanib qolishi kerak bo'lgan davlat korxonalarini qaysi yo'nalishlar bo'yicha biz ularni isloq qilib saqlab qolamiz, qaysi yo'nalishlarda esa biz mulklarni ochiq ommaviy savdolarga qo'yib sotish orqali xususiy tadbirkorlik egalariga yetkazishni aniq belgilab oldik. Yani mezonlarini ham buni belgilab oldik. Prezidentimiz tomonidan ushbu farmon imzolandi. Ushbu farmonni imzolanishida negizida albatta bugungi kunda davlat korxonalarini isloq qilish va xususiylashtirish jarayonlarini samarali amalga oshirish maqsadida davlat ishtirokini qisqartirish choralari ko'riladi. Shu o'rinda alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, ushbu farmonda alohida 2 ta yo'nalishga urg'u berilgan. Ya'ni bunda bugungi kunda davlat o'zida isloq qilib saqlab qoladigan transformatsiya jarayonlarini amalga oshiriladigan yo'nalishlar belgilab olingan. Buni o'zimiz uchun va boshqalar uchun yana alohida aniqlik kiritib ta'kidlab o'tishimiz kerak. Ushbu yo'nalishdagi davlat korxonalari xususiylashtirilmaydi, balki transformatsiya jarayonlari amalga oshiriladi. Bunda bunday 2 ta yo'nalish bo'lib, ya'ni transformatsiya jarayonlari amalga oshirilgan va alohida zamonaviy korporativ boshqaruv tizimi qo'llanilgan holda ularni isloq qilish amalga oshiriladi. Ikkinchi alohida yo'nalishimiz bo'ladigan bo'lsa, bu bevosita xususiylashtirish jarayonlari amalga oshiriladigan yo'nalishimiz bo'lib, bunda ham biz har bitta davlat korxonalarini alohida yo'nalishlarga toifalab olganmiz. Ya'ni alohida yondashuvni qo'llagan holda ushbu korxonalarni bugungi kunda yanada jozibadorligini oshirib, investorlar uchun qulay jozibadorligini oshirgan holda ularga oldindan tayyorgarlik ko'rib, har bir loyihani chuqur o'rganib, jozibadorligini oshirib, ularni ommaviy savdolarga chiqaramiz. Bunda o'sha bugungi kunda 62 ta korxonalar belgilab olingan. Kelgusi bundan keyingi yo'nalishimizda esa bugungi kunda tezkor ravishda tayyor bo'lgan davlat aktivlarini ommaviy savdolarga chiqarib sotish belgilab olingan. Bu korxonalarda bugungi kunda tayyor, ya'ni ommaviy savdolarga sotilganda tadbirkorlardan o'sha kelgan ularning takliflarini olgan holda sotib olishga tayyor bo'lgan korxonalar hisoblanadi. Nodirbek, rahmat katta. Bugun gapni ochig'i mamlakatimizga investorlarda, sarmoyadorlarda qiziqish tobora ortib bormoqda. Qolaversa, mahalliy sarmoyadorlar ham juda katta bir o'zidagi mablag'larini mana shu sohalarga bir tikishga juda katta bir e'tiborni qaratyapti. Mana shu katta bir maydonga chiqishga harakat qilishyapti. Bu jarayonlar aynan yurtdoshlarimizga, sarmoyador yurtdoshlarimizga juda ham bir qiziq. Umuman tajriba, O'zbekistonda tajribasi bugun qay darajada bir boyib boryapti. Umuman mana shu farmon loyihasini ishlab chiqishda qaysi davlatlarning bir tajribasiga suyandik? Albatta, biz bu xususiylashtirish jarayonlarni amalga oshirishda xorijiy tajribasini chuqur o'rganib chiqdik.
Бунда бүгүнкү биз агентлигимизде халкаро маслахатчыларыбыз иш фаалиятына бармакта. Бунда польшалык консультанттарыбыздын да орны бар. Олар өз навбатында ошо Польшада хусусилаштырыш жараянында бевосто ошо жараяндарда рахбарлык кылган, ошо жараяндарды амалга ашырган мутахассислар хисапланады. Уларны берген таклифтерін ем, органып, қайсы жиқатларыға етібар берішіміз керек. Басқыш-басқыш амалға ашырылы әткен үш бұл жараманларды, бірінші нөбатты қайсы соға, қайсы юналышларды дәвләт тұлышын сақылап қолып, қайсы юналышларды көпірақ белгілі берілген базифәлерден кеп чықып, омайы саудаларығы тезкар рафшты сатыш белгілі болынген мезонлар асасыды. Ular bilan hamjihatlikda ushbu guruhlarni ham toifalab olganmiz. Bunda xalqaro konsultantlarni ham fikrlari olinib, jahon amaliyoti, xalqaro xorijiy tajriba chuqur o'rganib tahlil qilingan. Bundan tashqari qo'shni davlatlarni ham bu borada olib borayotgan jarayonlari ham o'rganilgan va shu natijasida biz amaliy takliflar ishlab chiqqanmiz. Aynan suhbatimiz avvalda isloh qilinadigan yo'nalishlar va xususiylashtiriladigan bir yo'nalishlarga bo'lib oldik. Tomoshabinlarimiz o'zi ijtimoiy tarmoqlardagi ayrim bir savollar shunday bo'lyaptiki, isloh qilinadigan yo'nalishlarni ham, xususiy yo'nalishlarni ham qaysi ma'noda umumiy tushunish holatlari yuzaga kelyapti. Keling, mana shu jarayonlarni bir soddaroq tarzda tushuntirib bersangiz, isloh qilishda biz nimaga erishamiz, qanday bir maqsadni qo'yganmiz, qaysi tarmoqlar isloh qilinadi? Keyin bir xususiylashtirish jarayoniga o'tsak, marhamat. Transformatsiya jarayonlarida bizda bugungi kunda aytaylik, mana Navoiy kon metallurgiya kombinati. Shu kabi korxonalarni bugungi kunda umuman boshqaruv tizimida, ya'ni u ushbu moliyaviy ko'rsatkichlarni shakllantirish, ularni hisobotlarini yuritishda jahon amaliyotidan kelib chiqib, xalqaro standartlarni joriy qilish, ulardagi korporativ boshqaruv tizimini joriy qilish, ya'ni mana shu hamma amaliyotlar transformatsiya jarayonlarini amalga oshiriladi. Yana aytib o'tmoqchimanki, ushbu jarayonlar bu xususiylashtirilmaydi. Bu ya'ni isloh qilib transformatsiya qilinadi. Shunga aniqlik kiritib, bunga tushunib olishimiz kerak. Bu jarayonlar bevosita bizda buni ham ikkita yo'nalishga belgilab olganmiz. Moliya vazirligi markaziy apparatida alohida bu sohada departament tashkil qilinyapti. Ular ham bu ushbu yo'nalishda o'zlarining ishlarini amalga oshirib, ushbu transformatsiya jarayonlarini amalga oshiradi. Bundan tashqari alohida yana toifalab olingan korxona davlat korxonalari bor. Bularni bizning agentligimiz tomonidan bevosita korporativ boshqaruvni joriy qilish amalga oshiriladi. Xususiy jarayonlar, xususiylashtirish bir yo'nalishlaridagi tatbiq etiladigan bir mezonlar nimalarda ko'ra olamiz? Xususiylashtiriladigan bevosita davlat aktivlarini ko'radigan bo'lsak, bunda ham alohida yondashuv qilinadigan toifadagi korxonalar belgilab olingan. Ya'ni bugungi kunda ularni yanada investorlarga qulay bo'lish uchun jozibadorligini oshirishimiz kerak. O'sha jozibadorligini oshirib, alohida yondashuv bilan ularni tayyorgarligini ko'rib, bosqichma-bosqich kerak bo'ladigan bo'lsa, xalqaro konsultantlarni jalb qilgan holda ular bilan o'sha keng ommada ularni savdo jarayonlarini yoritib, ularni o'sha haqiqiy o'zini mulkdorligiga yetkazish choralari ko'riladi. Transformatsiya qilinadigan yirik davlat korxonalari va xo'jalik birlashmalari bir ro'yxat keltirib o'tilgan. Aynan mana shu jarayonda umuman qanday bir talablar qo'yilyapti? Bu talablar qay darajada bir ustuvor, qay darajada bir asos deydi deb o'ylaysiz? Bugungi kunda bozor mexanizmlari ishlaydigan jarayonlarda albatta bozor belgilab beradigan tovarlar, umuman xizmatlarda narxda shakllanishi shu bozor mexanizmlari asosida amalga oshiriladigan bo'lsa, ertaga korxonani ishlab chiqarishini, uni mehnat samarasi, unumdorligi ham yuqori bo'ladi. Ya'ni bu yerda asosiy jihatlardan biri tandarga borib taqaladi albatta. Ko'rsatilgan xizmatlar ishlab chiqarilgan tandarga qanchalik arzon bo'ladigan bo'lsa, biz ertaga nafaqat o'zimizni milliy mahsulot ishlab chiqarilgan yurtimizdagi mahsulotlar, balki o'shani ishlab chiqarib yurtimizda ichki bozorda to'yintirgandan keyin uni xalqaro bozorga olib chiqishimiz mumkin va xalqaro bozorda o'z navbatida raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarishimizga tannarxini pasayishi turtki bo'ladi. Bundan tashqari ushbu jarayonlarda bevosita korxonalarda ham reytingini olish bevosita katta ahamiyatga ega. Sababi reyting ham reyting berilgan reytingiga tashkilotlar nafaqat O'zbekistonda, balkim qo'shni davlatlarda va boshqa xalqaro umuman amalga oshirilayotgan jarayonlarda ham o'zlarining xizmatlarini ko'rsatib kelishi mumkin.
Бунда бевосита ушбу ўзини ишлаб чиқаришни кенгайтириш ёки кўрсатилган хизматларини турини кенгайтириб боришда ўзига керакли бўлган инвестициялардан олишда ҳам енгилликлар яратилади. Яъни халқаро молиявий ташкилотлар ёки халқаро инвесторлар ўша мавжуд кредит рейтингига қараб, уларга баҳо берган ҳолда, улардан қўрқмастан, яъни буни бугунги кундаги олиб борайотган ҳамма ишлари очиқ, шаффоф, жаҳон амалиётидаги стандартларга мос равишда бўлаётганини эътиборга олган ҳолда, уларга ишончли равишда ўзларининг инвестиция қўйилмаларини ҳам бемалол топшириб бериш имконияти яратилади. Ўша бу жараёнлар албатта трансформатсия жараёнларида такомиллаштириб борилади. Хусусийлаштириш жараёнида қандай бир муҳим ёндашувлар бор? Илмий ёндашувлар, ижтимоий ёндашувлар, яна бошқа бир сиёсий ёндашувлар. Буни қандай бир тушунишимиз мумкин? Қандай бир таснифлай оласиз? Индивидуал ёндашув бўлиб ўтиши керак. Сабаби шунақанги ташкилотлар борки, булар соҳа, умуман тармоқлар ривожланишига катта таъсир аҳамиятга эга. Бу ерда бевосита шунинг учун стратегик инвесторлар билан ишланади. Яъни улар келгусида хусусийлаштирилган бўлса, шу тармоқ соҳаларга ўзининг ҳиссасини кўрсата олади. Шунинг учун бу юнолишда бугунги кунда жаҳон тажрибасида ёки бўлмасам шунақа инвесторлар борки, уларда бевосита такликларини олиб шакллантирадиган бўлсак, албатта шу соҳага ўзининг қизиқишини билдириб, буни ривожлантириш, яъни фақатгина ушбу активларни сотиб олибгина эмас, яъни шу тармоқ соҳани ривожлантиришга ўзининг ҳиссасини қўшади. Демак, халқаро ҳаётда кечаётган бир тенденсияларни олиб кириш бир талаблар бу жараёнда устуворлик касб этади. Yana bir narsa meni qiziqtiryaptiki, Nodirbek aka. Oldingi bir jarayonlar ham bu borada bosqichlarni ko'rganmiz, o'sha nol qiymatda bir berilishi, yana bir. Oldingi jarayon bilan avval hozirgi bir holatni bir tahlil qilib beradigan bo'lsak, qanday bir savolliklar bor bugungi bir farmonda? Ushbu farmonda qabul qilinishi bilan oldingi jarayonlarda savdolarga chiqariladigan nol qiymatda savdolarga chiqarilishi bevosita amalga oshirilib kelingan bo'lsa, ushbu farmon bilan bu amaliyot bekor qilinmoqda. Bu amaliyot o'rniga 1 so'm boshlang'ich qiymatda ommaviy savdolarga chiqariladi va o'sha savdo ishtirok etayotgan bevosita investorlar yoki o'sha tadbirkorlarni bergan takliflari jarayonida bosqichma-bosqich o'sha auksion davomida narx shakllanib borib, kim o'sha ko'proq qiymatda o'zining taklifini beradigan bo'lsa, o'sha auksion g'olibi sifatida e'tirof etilib, keyinchalik o'rnatilgan tartibda tegishli shartnomalar imzolanadi. O'sha farmonni qabul qilinishi bilan nol qiymatda savdolarga chiqarilish amaliyoti bekor bo'ldi. Rahmat. Yana bir savol meni qiziqtiryaptiki, 507 bozor va savdo komplekslari ko'rsatilgan ushbu farmonda. Demoqchimanki, bu komplekslarda, bu majmualarda yuzlab, minglab bir tadbirkorlarimizning qismati turibdi. Aynan bu joyga bir juda katta bir mablag' tikkan. Bugun ozmi ko'pmi mana shu jarayonda tovarlarni bir xalqimizga bir xizmat ko'rsatayotgan bir ishbilarmonlarimiz ham bor. Aynan bozorlarda savdo majmualarini bir taqdiri nima bo'ladi? Qanday yondashiladi mana shu xususiylashtirish jarayoniga? Juda to'g'ri aytib o'tdingiz. Bu xususiylashtirish jarayonida bozorlar va savdo komplekslariga alohida yondashuv bor. Sababi hozir aytib o'tganimizdek, bu yerda ko'p xususiy mulk egalari, ularning manfaatlari qonuniy huquqiy huquqlarini himoya qilish ustuvor vazifa qilib belgilab berilgan. Shu borada umuman 3 oy davomida iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, moliya vazirligi, soliq qo'mitasi bilan birgalikda chuqur o'rgangan holda ularni tahlil qilib, jahon amaliyotini ham o'rganib, har bitta bozorni individual o'rganib, unga yondashgan holda undagi bo'lgan bugungi kunda qanaqa jarayonlari bor, qanaqa o'zining xususiyatlaridan kelib chiqib, alohida o'rganib tahlil qilib, buning natijasida Vazirlar Mahkamasiga tegishli takliflar kiritiladi. Va bu jarayonda har bir xususiy mulkdorlarni alohida o'zlarini qonuniy huquqiy manfaatlarini himoya qilish birinchi galdagi vazifa bo'lib hisoblanadi. Rahmat Nodirbek aka, bugun suhbatimiz avvalda aytganimizdek juda ko'p mahalliy bir sarmoyadorlarni ham mana shu bozorga kirib kelyapti turganligini, o'zlarining xizmatlarini, imkoniyatlarini bir taqdim qilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Mablag'ni bir yo'naltirish umuman bir savolim shunday ediki, birlarda bir tushuncha yetishmasligi mumkin, ko'nikma yetishmasligi mumkin, bu boradagi bilim yetishmasligi mumkin. Mana shu borada qay darajada bir agentlik yelka tutyapti ularga? Qanday bir imkoniyatlar taqdim eta olyapti bu bilimlarni boyitish borasida? Bu borada agentlikda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bizda bugungi kunda davaktivuz rasmiy veb sahifamiz bor. Unda ushbu jarayonlar to'liqligicha yoritilgan. Har bir investor, mulkdor olmoqchi bo'lgan o'ziga qiziqtirgan mulklarini bevosita ushbu saytga kirgan holda, toifalangan holda ularni kirib tanishishi mumkin. Bundan tashqari, kuni kecha davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan selektor yig'ilishida
alohida bu masalalar muhokama qilib chiqilgan. Ya'ni bugungi kunda ushbu umumiy tadbirkorlarga, aholiga targ'ibot tashviqot ishlarini bugungi kunda ochiq shaffof olib borilayotganligini yetkazish birinchi galdagi vazifalardan hisoblanadi. Shu borada korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikalarini tashkil etish bo'yicha mana bizga davlatimiz rahbarimiz tomonidan bugungi kunda mana shunaqa bir yengillik yaratilib, xalq uchun yanada bevosita xususiylashtirish jarayonlari bilan bevosita tezkor ravishda ma'lumotlarni olib, bu jarayonlar bilan tanishib borish uchun shunaqa xususiylashtirish klinikalarini hududlarda tashkil etish bugungi kunda jadallik ishlar olib borish boshlandi. Mana shu hududlarda bevosita tashkil qilingan klinika orqali tadbirkorlar o'zi qiziqqan savollarga murojaat qilib, ularda ma'lumotlarni olib borish imkoniyatiga egalar. Nodirbek aka, aynan savdolarni biz auksion ijroda bir kuzatib boramiz. Mana shu ularning summalarini, ularga bir qo'yilib turgan bir talablarini, umuman mana shu jarayonga ham, mana shu portalga ham qay darajada bir bugun o'zgarishlar kiryapti. Bu o'zgarishlar aynan tadbirkorlarimizga, ishbilarmonlarimizga, sarmoyadorlarimiz bir manfaatiga qay darajada bir xizmat qila oladi. Bugungi kunda sarmoyadorlash, investorlar uchun qulaylik bo'lish uchun ushbu platformaga kirgan holda sarmoyadorlar o'zini bosqich-bosqich registratsiya ro'yxatidan o'tgan holda savdolarda ishtirok etishi mumkin. O'sha ishtirok etadigan to'lovlarni, zakot pullarini to'lab to'lagandan keyin bu jarayonlarda ishtirok etib olib bo'lgandan keyin bevosita shartnomalarni ham elektron ko'rinishda olishi va o'sha elektron ko'rinishda shu QR kod orqali foydalanish imkoniyatlariga ham yangi tizimda joriy qilingan. O'z navbatida bu tizim ham bugungi kunda yanada jozibadorligini oshirish, yanada qulay bo'lishligi uchun bu yanada qulayliklar oshirilmoqda. Hozir xususiylashtirish jarayonida yana bir tadbirkorlar uchun yaratilgan yengilliklar bor. Bu yengilliklar qatorida ya'ni ushbu tadbirkor auksionlarda, ommaviy savdolarda ishtirok etib yutib olingandan keyin to'lovlarni bosqichma-bosqich amalga oshirish jarayonida o'sha o'tkazilgan to'lovniga mos ravishda shu tasarruf etish huquqisiz sertifikatiga mos ravishda olish imkoniyati yaratildi. Oldinlari bunaqa imkoniyat yo'q edi. Ya'ni buni natijasida bevosita o'sha xo'jalik jamiyatlarida o'zini faoliyatidan, boshqaruv faoliyatidan kelib chiqib, dividendlar olishi mumkin. Yoki masalan, qulay yengilliklarga, afzalliklarga ega bo'lishi sharoit imkoniyatlari yanada yaratib berilmoqda. Shu bilan bir qatorda o'sha amalga oshirilgan to'lovlardan bosqichlardan kelib chiqib, ta'sir etish huquqisiz o'sha davlat orderini berish amaliyotlarini ham bu yerda alohida yengilliklar berilgani farmonda belgilab ko'rsatib berilgan. Rahmat Nodirbek aka. Aynan bu jarayonlar, bu tendensiyalar umuman sohadagi bir yangilanishlar o'ylaymizki, aynan tadbirkorlik muhitiga katta bir yangi qon bo'lib qo'shiladi. Ana yangi turdagi bir mahsulotlarni yaratish, yangi bir ilg'or zamonaviy texnologiyalar imkoniyatlaridan foydalanish o'z o'rnida fuqarolarimiz uchun yangi bir ishlab chiqarish korxonalari, yangi bir ishchi o'rinlarini yaratishga bir turtki bera oladi. Aynan farmon mazmun mohiyati bir qisqa bir suhbatlarda yoki bir qisqa bir muloqotlarda to'liq bir tasniflaydigan bir holat emas. Aynan bu jarayonlarni yana bir boshqacha rakurslarda, boshqacha bir yo'nalishlarda bir tahlil qilishga harakat qilib ko'ramiz. Aynan bugungi bir suhbatimizda mana shunday bir qimmatli maslahatlar bilan tashrif buyurganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga yakun yasasak, xush kelibsiz. Rahmat. O'zbekiston 24 telekanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi. Voqealar rivojini bizda tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.